Hammaga salom do'stlar. Bugun kun buxgalterlarimizning ARF sertifikatiga ega bo'lishlari, ya'ni moliya hisobotining xalqaro standartlarini bilishlari kerak. ARF'sni bilishingiz sizni buxgalteriya hisobi va moliya sohasi mutaxassislari orasida ajratib turadi. Bunga sabab siz jahon mehnat bozorida samarali raqobat qilish uchun zarur bo'lgan moliyaviy hisob va hisobot ko'nikmalariga ega bo'lgan hisoblanasiz. Bu sertifikatni olishda esa sizga sohada 21 yillik tajribaga ega bo'lgan bizning buxgalteriya 0 dan balansgacha bo'lgan kursimiz o'qituvchisi Umarbek Jabborov yordam beradilar. 3 oyda esa aynan mana shu kurs bo'yicha siz 1S programmasini ham o'rganasiz. Bu kursimiz bo'yicha faqatgina 3 joy qolgan. Shoshiling, vaqtingizni boy bermang.